2003 kelgan bo'lsa 5 yil shug'ullantiradi. 2008-yil qayerda chempionat bo'lgandi? Olimpiada? Pekinda bo'ladi. Pekinda, Beijingda 60% bu shug'ullantirgan velosipedchilar hammasi oltin oladi. 2007 bilan 2017-yil 10 yil orasida o'tgan bir asrda erishmagan yutuqqa erishadi Buyuk Britaniya. Ya'ni 9 ta olimpiada rekordini yangilashadi, 7 ta dunyo rekordini yangilashadi, jami 178 ta medal olishadi. 100 yilda qilmagan ishni 10 yilda qilsa bo'lar ekan. Agar tizimli yondashilsa. Mana shu sizni bizga tizimni, jarayonni va ishga nisbatan yondashuvni qanchalik bizning biznesimizga ta'sir o'tkazishi haqida ozgina fikr mulohazalar edi.